Mahallelerden keşf edilayotgan yangi iqtidorlar, mutaxassislar uchun ajoyib seleksion baza, aholini sog'lom turmush tarziga chorlovchi musobaqalar, davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun tashkil etilgan an'anaviy bellashuv hududlarga aynan shunday maqsad va vazifalar bilan kirib bormoqda. 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan iste'dodli yigitlar uchun bu mahorat sinovi, murabbiylar nazariga tushish imkoniyati. Eng muhimi, kuchli raqobat va do'stona muhit o'tadigan ajoyib voqelik sifatida mahalla yoshlarini sport maydonida birlashtiryapti. Siz ko'rayotgan tasvirlar Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida o'tkazilgan final uchrashuvidan. Qariyb 200 ming kishilik aholiga ega hududda 64 ta mahalla mavjud bo'lib, ularning barchasi saralash jarayonida o'z jamoasi bilan ishtirok etdi. Yangiyo'lliklarning sportga mehri baland ekanini Xalqobod bolalar va o'smirlar sport maktabi stadionidagi yorqin muhit ko'tarinki kayfiyat ham tasdiqlaydi. Qariyb 4 ming dan ziyod ishqiboz. Tashkilotchilarning ma'lum qilishicha, mazkur bellashuv 10 ming dan ortiq yoshlarni qamrab oldi. Bugun tumanda sport bilan shug'ullanayotganlar soni esa 60 ming dan ortiq. Keskar va Nihol mahallalarining futbol sevarlari ishtirokidagi mana bu final o'yini majmuaga kelganlar orasidan yana o'nlab, yuzlab o'g'il-qizlarni millionlar o'yiniga yetaklasa ajab emas deydi ular. Yoshlarning bo'sh vaqti yetakchining ish vaqti tamoyili asosida ish faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Hozirda faqat futbol emas, hamma sport turlaridan viloyat bosqichiga va mahalla, sektor, tuman bosqichlarida o'zlarini ko'rsatib bormoqda hozirda yoshlarimiz. Ko'chama-ko'cha sport tadbirlarini o'tkazgan holda liderlarni olib, o'yinchi, sportchilarimizni yig'ib, bitta jamoani shakllantirdik. Va bu jamoa hozirda tuman bosqichida finalda. Sog'lom turmush tarzini ommalashtirishda bu futbol Davlat xavfsizlik xizmati kubogi juda ham keng ommabop va yoshlarimiz o'rtasida juda ham qiziqarli va shiddatli o'tmoqda. Hozirda final o'yini o'zlaringiz ko'rib turganingizdek juda ham bir muxlislarga boy va ko'tarinki ruhda o'yin o'tib bormoqda hozirda. Nihol mahallasi hozirda final bosqichiga xudo xolosa viloyatga yo'llanma olishga ozgina qoldi va biz uni xudo xolosa qo'lga kiritamiz Toshkent viloyatiga. Davlat xavfsizlik xizmati kubogi 2021-yilda ilk marotaba tashkil etilgan bo'lib, unda jami 7779 ta jamoa qatnashgan edi. Tuman, shahar hamda viloyat bosqichlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan eng kuchli 14 ta mahalla yoshlari esa mamlakatimizning markaziy stadioni Bunyodkorda asosiy sovrin uchun kurash olib borgan. Finalgacha mashaqqatli yo'lni bosib o'tgan bu yigitlar orasida ham ertaga respublika bosqichiga chiqish istagidagilar oz emas. Bugun sportning foydasi, yoshlarning ma'naviy va jismoniy kamolotidagi ahamiyati Milliy hordiqni ta'minlovchi mashg'ulot degani barchaga yaxshi ayon. U bilan shug'ullanish istagidagi o'g'il-qizlarni mana shunday musobaqalar faollikka chorlashi mumkin. Shiddatli final kuni qahramonlar nafaqat maydonda, balki tomoshabinlar orasida ham ko'pchilikni tashkil etdi. Yangiyo'lliklar faxri bo'lmoq To'lagan Isxoqov futbol faxriysi mutaxassisi sifatida mahallalar aro bellashuvlar qayta tiklanganiga yuqori baho berdi. Yangiyo'l shahrida ikkita futbolchi chiqqan. Birinchisi men bo'lsam, undan keyin va undan keyin Abduqahhor Barif Aliyev chiqqan. U Osiyo chempioni bo'lgan o'yinlarni bilasizlar. Birinchidan tabriklayman bamni qaranglar xalqi ko'pligini. Nimadan darak beryaptiki, kechagi futbolimizni ko'rdinglar. 23 yoshliklar 6-0 Qatar yutgandagi o'zbek futbolida ham ishonch hosil qildi deymiz. Futbolchilar ham aynan mahallalardan. Shu mahallalardan chiqadi, hech qayerdan chiqmaydi. Birinchi mana shu musobaqalardan chiqadi. Undan keyin yana unaqa musobaqalar ko'payaversa, yoshlarimiz ko'proq jalb qilsak-chi, o'shancha yaxshi bo'ladi. Endi bevosita natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, final o'yinida Nihol jamoasi havaskor futbolchilari birinchi bo'limda bitta va tanaffusdan so'ng kiritilgan yana ikkita gol evaziga o'yin taqdirini hal etdilar. Muxlislarning tinimsiz olqishlari ostida o'tkazilgan uchrashuv yakunidagi hayajon, g'alabali onlar, samimiy qutlovlar va jamoadoshlarning xursandchiligi. Aynan shunday lahzalar uchun ham sport bilan shug'ullangisi keladi insonni. Murabbiyimizga mehnatlari bizga samara berdi. Mana shuning oqlab mana chempion bo'lib, xudo xolasa respublikadan chempion bo'lamiz. Raqobat qanaqa? Raqobat kuchli, komandalar kuchli, ularga qarshi biz ham kuchli tayyorgarlik ko'rganimiz uchun mana g'alaba qozondik. Muxlislarga kattakon rahmat. Mana shu halol mehnatimiz evaziga g'alaba qozondik. Yutdik! Omad hammaga!
Nihol jamoasi yigitlari uchun bundan-da jiddiy sinovlar hali oldinda. Endi ular viloyat bosqichiga tayyorgarlik ko'rishadi. Mare esa katta olingan. Tuman mas'ullari ham futbolchilarning yuqori natijasiga umid qilmoqda. Asosiysi ular sportga oshno bo'lib, uning ortidan sog'lom bo'lishi, hurmat-e'tibor topishi, mana bu kabi ajoyib sovrinlar bilan rag'batlantirilishi mumkinligini o'z intilishlari bilan isbotladilar. Bizning tumanimiz ham katta tuman hisoblanadi aholi soni jihatidan 42800 dan ziyod yoshlarimiz bor. Bularning har bir qatlami yoki balansi mavjud bo'lgan. Tuman boy, sektor boy, mahalla boy. Yoki bitta tizimda aytmoqchiman, ijtimoiy soha tizimi, ya'ni maktab. Maktabdagi barcha sport zallarimiz mana hozir bu tadbirdan chiqib kiring, hammasi to'la. Sababiki joyida tizim yaratildi. Aholimiz, eng asosiy yoshlarimiz ko'rasizlar. 4,5 mingta qabul qiladigan stadionga adashmasam bugun 6,000 dan ziyod keldi. Kayfiyat. Bular o'sha prezidentimizning islohotlarining joyidagi amal deyman. Bu yerda shukronalikda, xursandchilikda ko'ribsiz. Otalarimdan kelgan bitta tumanning bitta chekasida bo'layotgan sport tadbirida hali biz viloyatimizdagi turibdi. Aholining kayfiyatini ko'rib o'zim ham xursand bo'ldim-da bugun. Asosiysi ular sportga oshno bo'lib, uning ortidan sog'lom bo'lishi, hurmat-e'tibor topishi, mana bu kabi ajoyib sovrinlar bilan rag'batlantirilishi mumkinligini o'z intilishlari bilan isbotladilar. Musobaqaning viloyat bosqichi iyun oylarida o'tkaziladi. 3-chi respublika o'yinlariga esa avgustda guvoh bo'lamiz. Unda Yangiyo'l tumani sharafini himoya qilishiga ishonch bildirilayotgan g'olib futbolchilar va barcha sovrindorlarga diplom, medallar hamda qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Musobaqa shunday yorqin nuqtada yakunlandi, lekin bayram uzoq vaqtgacha davom etdi. Shu kuni yangiyo'lliklar taniqli san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturidan bahramand bo'ldilar. O'yin kulgu, xursandchilik, sport va san'at atrofida birlashgan yosh-u qari uchun ko'tarinki kayfiyat ulashildi.